Kanka assalomu alaykum avto prestij obunachilari. Bugungi obzorimizda sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomobilim Ayon avtomobili bo'ladi. Ushbu avtomobilimizni afzallik tarafi ko'rinish turiga keladigan bo'lsak, avtomobilimiz juda ham katta, uzun, o'zini mana bunaqa diskalari, matviy diskalari bo'ladi. Rangi qora. Ayon RT avtomobil 520 zapas xod to'liq elektrda. Mana shu Xonji qarayotgan akalar uchun juda ham ma'qul keladigan, Yandexga zo'r ketadigan avtomobil. Ushbu avtomobilimiz xo'p bitta qaraganda, yondan qaraganda o'sha Leapmotor C01 ni eslatadi. Hamda dizaynlari ham shunga o'xshash bo'lib ketadi. Slip o'zini 360 kameralari bor. Avtomobilimizning ichki salon qismiga keladigan bo'lsak, ichtadan o'zini panorama tomlari bo'ladi. Abduf abakreflari bo'ladi. Katta o'zini monitori, informatsion tablolari hamda orqa klimat kontrollari. Также avtomobilimizning bagaj qismiga keladigan bo'lsak, bagaj qismi ham juda ham keng qilingan, juda ham katta. Bagaj mexanik ruchnoy bo'ladi. O'zini 7 kilovatlik zaryadchigi bo'ladi, do'stlar. Hamda o'zini mana bunaqa chiroyligini poliflari bilan sizga taqdim qilinadi. Bagaj keng, juda keng ishlangan. Xo'p, do'stlar, agar kimga ushbu avtomobil qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Yoki Yandexga bosaman deb mashina qidirib yurgan bo'lsanglar, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib kelaverasizlar, do'stlar.